Liu Bei'nin müşaviri Sun Qian zadi kim? Hem Sun Qian dese nurg'un do'stlar balkim Sharqo'dagi Sun Qianni esiga kelishi mumkin. Biz bu yerda so'zlayotgan Sun Qian Sharqo'dagi Sun Qian emas, balki shu Liu Bei'ninki müşaviri Sun Qian. Balkim uch podshohlarni ko'rgan do'stlar balkim bu kishini bayqagan bo'lishi mumkin. Ekranga bak chiqmaydi, lekin Liu Bei'ga nisbatan, ya'ni Liu Bei'ning davlatiga nisbatan, egiligiga nisbatan bu odam ajoyib cho'ng rol o'ynaydi. Nimishqa? Chunki Sun Qian Liu Bei'ninki tunji mushaviri. Buning oldida mushaviri yo'q uninki. U Liu Bei'ninki mushavir to'g'ri so'zlamadik-ku biz hozirgacha. O'zil jang qilib kelgan, hamma amalni o'zi tepib, kallasiga nima kelsa shuni qilib kelgan odam u. Kim amal ko'rsatsa shuning kayindan. Endi bu Sun Qian degan qanday kishi degan vaqtda bu ayni vaqtda shu Tao Qianning yonida uning aql ko'rsatgan bir vaziri, mushaviri. Tao Qian o'lib ketishining oldida Liu Bei'ga Sun Qianni tavsiya qildi. Sen cho'qim shu kishini yana turg'izgin. Bu aql ko'rsatishga, ishlarni bajarishga ajoyib yomon deb buni tavsiya qilgandan keyin Liu Bei buni yeniga tortib atvolab ishlatdi. Endi bu Sun Qianning qanday aloyidligi bor degan vaqtda amaliyotda bu kishi unchalik bak iqtidorli, aqlli emas. Masalan, Zhuge Liang, Shuyo deymiz, undan keyin shu Guojia deymiz degan mushavirlar silishtirgan vaqtda buningki iqtidori bakli tuvan. Unchalik bir tadbirli kishi emas. Lekin bu kishiningki bir ortiqchilik bor. U nima degan vaqtda tashqi ishlarni, ya'ni shu baglar orasidagi munosabatni yaxshilashga bak usta. Yani elçilikki bek usta degan gapda. Asosan Liu Bei'ninki har qanday bir pasiban bilan, masalan, Liu Bu bilan bo'lsin, Cao Cao bilan bo'lsin, Yuan Shaolar bilan bo'lsin, buningki so'zlaymiz taqa. Munosabatni yaxshilashda. Bular orasidagi shu ixtilofni tugutishda, undan keyin bular ikkisini tutashtirishda asosan Sun Qian ajoyib yaxshi rol o'ynaydi. Mushu sirtqi mağdigan, elçilikki mağdigan, sirtning ishini bajaradigan ishlarga hammasiga Sun Qian mağdi. Onundan sirt bu gapki usta, gapki mahir bo'lganligi uchun, boshqalarni qoyil qilish usta bo'lganligi uchun bu elçilikki mağdi. Onundan sirt bu Zhang Fei bilan Guan Yuning masalasini nihoyat yaxshi hal qilgan. Nurg'un vaqtda Guan Yu, Zhang Fei'lar Liu Bei'ning gapini anglamaydi. Yoki o'z beshimchilik bilan ish qilgan vaqtda dal Sun Qian qoyil qiladi bularni. Sun Qianni Guan Yu bilan Zhang Fei xil hurmat qiladi. Chunki gap ustida bu. Uningdan sirt Sun Qianning yana bir aloyidligi nima desa, mush oqsab ishlarga bak usta. Ya'ni dehqonlarningki mush teriqchilik ishlarini yetaklash, uningdan keyin shu o'ymandek suvni do'ngga chiqish, choq bilan chiqadi-ku. Shu narsalarni demak shu Sun Qian degan kishi ajoyib yaxshi umumlashtirgan. Bu mushu orqali dehqonlarning ochliq molosolininki ko'payishiga ta'sir qilib, demak Liu Bei'ninki qo'shuni, ziminninki taxmo yaxshi taraqqiy qilishiga, iqtisodning kuchayishiga bak cho'ng to'yib qo'shgan odam bu. Demak, bu Liu Bei'ninki shu qo'l ostida universal holatda ishlab, universal to'yib qo'shib, har qaysi jihatlardan moslashtirib, Liu Bei'ga shu bir agashgancha oxirida kasal bo'lib o'lgicha Liu Bei'ninki keyindan mangdi bir umr. Şunu bu adamninki rolga qat'iy salqar bo'lmaydi. Liu Bei'ninki tunji ishlarining ravon bo'lishiga nihoyat zo'r to'p qo'shgan odam deyishik bo'ladi. Uch podshohlikdagi texim yaxshi, texim cho'nqur, texim ko'p mazmunlarni olmoqchi bo'lib qolsanglar, ostidagi ulanma orqali men tayyor so'zlab qo'ygan darsliklarni olib olsanglar bo'ladi. Shirkat, korxona, egalik tiklash jarayonidagi har xil tushunmagan, bilmagan yoki bo'lmasa beshinglar qaytayotgan masalalar bo'lib qolsa, ayrimxona uchur qilish orqali maslahat so'rasanglar bo'ladi. Agar shu filmni ko'rayotgan do'stlarning orasida shu nutq o'rganish, so'zlash qobiliyatini oshirish, gap qilish mahoratini oshirishni o'ylashayotgan do'stlar bo'lib qolsa, biz shu qo'limdagi izdan nutq risolasi va 6 oylik nutq yetaklash turi orqali shu so'zlash, gap qilish mahoratini sistemalik o'rgatamiz. Shu jihatda ehtiyojinglar bo'lib qolsa, ayrimxonaga uchur qiling.